Assalomu alaykum aziz Dutor ixlosmandlari, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan 9-chi darsimizni boshlaymiz va men yana Go'zal Mo'minova. Bugun sizlar bilan ufori zarbni mukammal darajada o'zlashtirishga harakat qilamiz. Ana endi bu zarbni o'tgan darsda variantlari bilan tanishgan edik. Yana bir bor eslab o'tamizmi? 6 dona 8 talik, ya'ni 608 o'lchovida ijro etiladigan bu zarb quyidagicha chalinadi. Birinchi varianti eslaymiz-a, o'ylaymanki hammangiz har bir variantida gamma chalishga harakat qildingizlar. Hech qisi yo'q, agarda res chiqmagan bo'lsa, terma zarbi chiqmagan bo'lsa, buni ham uddalaymiz. Yana bir marta ijro etib ko'ramiz. Variantini ijro etamiz. Faqat bitta taktdan ijro etaman. Edi. Uchinchi o'rtadagi ikkita zarbni ham pastga ijro etaman. Boshida ham rez beraman. Ya'ni o'rtadagi zarblar pastga yuqoriga avvaliga. Beshinchi variantimiz o'rtadagi zarblar pastga. Shu bilan farq qiladi. Oxirgi zarbimiz aylantiriladi. 6 ta tovushni har ikkalasi bir marta aylantiriladi. 1 2 3 4 5 6. Thank you.
Mana barcha variantlarni ko'rib chiqdik ufora zarbni. Ufora degani yengil deganida ifor so'zidan olingan. Ana endi yelpasalandi turkman xalq kuyining ikkinchi qismini siz bilan bugun o'rganamiz, o'zlashtiramiz. Shu bilan birgalikda ufora zarbni yodlaymiz. Ufora zarbni har bir variantini ishlatmasligim mumkin, lekin mana vazifam har bir varianti bilan sizlarni tanishtirib chiqish va sizlarning mahoratingiz tobora oshgani sari har birini o'z vaqtida, o'z joyida kerakli asarda qo'llashdir. Ufori yelpasalandi, ya'ni birinchi taktini ko'rib chiqamiz. Birinchi qismida re la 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 edi. 1 2 2 i edi. Xuddi shu notalar, xuddi shu barmoqlar ana endi ufori zarbda chalanadi. Barmoqlarni eslaymiz. Qayerda ustini yopdik eslaymiz. Birinchi taktini tahlil qilamiz. 6 ta tovush. Re la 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 la. Yana bir marta. Yana bir marta. Notamızda ikinci taktını ko'ramiz. La, la sol, la fa fa. La, la sol. Ana shu la sol tezroq chalinadi. La, la sol, la fa fa. La, la sol, la fa fa. Odatda boshlang'ich sinf o'quvchilari quyidagi xatoni qilishlari mumkin. La, la sol. Ajab emas, sizlar ham shunaqa ijro etgan bo'lsangizlar. Bu narsaga e'tibor beramiz. Ya'ni avvalgi darsda birinchi variantini o'zlashtirganda aytdimki, har bir 6 ta tovushni har biri pastga, yuqoriga, pastga, yuqoriga, pastga, yuqoriga chalinadi. 2 marta pastga hozircha yo'q, 2 marta yuqoriga chalinadigan zarb ham yo'q. Shuni eslab qolamiz va ijro etamiz. La, la sol, yuqoriga pastga, la sol. La, la sol, la fa fa. Fa ustini yopdik. Yana bir marta ijro etamiz. Qo'shamiz. Uchinchi takt. Sol, sol fa, sol la la. Mahoratimiz nima edi? Birinchi barmoq bilan sudrab tushish edi fa'dan solga qadar. Ya'ni chalamiz. Sol, sol fa, sol la la. Uchinchi takt. Sol, sol fa, sol la la. Yana bir marta. Yana. Uchalasini qo'shib ko'ramiz. Va 4-chi taktni sanalishiga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Fa, mi, re. Qo'limizni 6 ta zarbni qo'limizda ko'rsatib olamiz. 1 2 3 4 5 6. Fa, mi, re. Choraktalikning ichida nechta sakkiztalik bor? 2 ta. Fa, demak 2 ta sakkiztalik ketdi. Mi o'zi sakkiztalik. Re nuqtali. Asar oxirida albatta nuqtali notalarni sizlarga o'rgataman. Ya'ni uchinchisi nuqtali choraktalik. Uni nima deb aytdik? Teng yarmiga cho'zadi dedik. Ya'ni choraktalikni ichida 2 ta nimchorak bor. Demak, bitta nimchorakka cho'ziladi. Bitta nimchorak, ya'ni 3 dona ichida nimchorak bor degani. Fa 2 ta bo'ladi, mi 1 ta bo'ladi, re 3 ta 8 talik cho'ziladi. Fa, mi, re. Fa, mi, re. Fa, mi, re. Ana shuni aytib ijro etamiz. Ya'ni 1 2 3 1 2 3. Ya'ni 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Undan keyin buni ohang sifatida eslab qolishga harakat qilamiz. Ram ta tam.
ram ta tam deb eslab qolishga harakat qilamiz. Usul beryapman qarang. Ram ta tam. Ya'ni zarbini, asosiy zarbini beryapman. Ram ta tam. Odatda yana bitta sizlarga lifehack, ya'ni qo'l pastga tushsa, ya'ni ko'plar oyog'i bilan urib turadi, o'zlariga o'zlari usul berib turadi. Ana shu qo'limiz pastga tushgan zarb nimadir kuylarni eshitamiz, ashulalarni eshitamiz, qo'shiqlarni eshitamizda o'zimizga o'zimiz urib o'tiramiz stolni, oyog'imizni, tizzamizni. Ana shu urgan zarb pastga. Bilingki, dutorda ham pastga chalinadi. Siz qo'lingizni ko'tarsangiz, demak, o'sha zarb ham tepaga chalinadi. Ram ta tam. Qarab turasizki, birinchisi ram deganim, ya'ni pastga tushdim, demak, zarbim pastga. Ta tam, ikkinchi ta yuqorida qo'lim qoldi, demak, men ham zarbni yuqoriga ijro etishim kerak. Ta tam deb yana tushdim. Demak, uchinchi zarb pastga chalinishi kerak. Shu tabiiy holda oxirgi taktni ijro etamiz. Fa, mi, re. Fa, mi, re deb uchalasini ham pastga chalib qo'ymanglar. Nimagaligini tushuntirdim, ya'ni. Fa, mi, re. Fa, mi, re. Qo'shib ko'ramiz. Marta chalganimning sababi ko'rib turibsizlarki notada reprizasi bor. Repriza takrorlash belgisi. Ya'ni ikkinchi marta takrorlaganda siz agarda ikkinchi, uchinchi va hokazo ufori zarbning variantini o'zlashtirgan bo'lsangiz, xohlaganingizni qo'llashingiz mumkin. Ya'ni qonun qoida shunaqaki, asar o'rganganda eng sodda variantdan, eng oddiy zarblardan boshlaymiz. Nolasi kamroq kelajakda. Keyinchalik bitta-bitta zarb qo'shib boramiz. Keyingi xonaga yana nimadir o'zgartirish kiritamiz. Yo nolada, yoki zarbda. Shunda sizni ijrolaringiz, asarlaringiz yanada qiziqarli bo'ladi tinglovchiga. Shuning uchun har bittasiga bitta zarb qo'shib boramiz. Harakat qilamiz. Buni ikkinchi martasini boshqa bir zarbda chalib ko'raylikchi. Oxirini aylantirib ko'raylikchi. Endi ikki xil zarbda chalamiz. Ya'ni notaga qarasangizki, boshida men 3 ta la yozgan edim. Buni o'zlashtirish uchun avvalo sizlarga ufori zarbni oddiy variantini ko'rsatib berdim. Ana endi sanashni bilganingiz uchun sizlarga ufori yelpazalandining birinchi taktini o'zini asl holidagisini hozir siz notada boshqacha, siz boshqacha o'rgatyapsiz-ku deyishlaringiz mumkin. Endi asl holini sizlarga o'rgata olaman va sanattira olaman. 3 ta choraktalik la yozilgan. U qanday sanaladi? Undan tashqari yana oldida zigzag belgi turibdi. Bu belgi nima? Bu belgi bezak, arpeggio deb aytiladi. Pianinada 2 ta 3 ta tovush, ya'ni 3 tovushdan undan ko'prog'ini bab baravar bossa akord deyiladi. Ana shu akordni birin ketin ta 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 tam deb tersa bu arpeggio deyiladi. Tik tik tikam bo'p eshitiladi. Xuddi shu narsa dutorda ham bor. Dutordagi arpeggio, ya'ni men boshda sizlarga shaxtam bitta tovush chiqadigan zarbni o'rgatgan bo'lsam, ana endi arpeggio degan zarbni o'rgatamiz. Arpeggio belgisi ana shu notadan oldin zigzag belgisi turadi. U bitta bitta teriladi, ya'ni o'ng qo'l barmoqlarida jimjiloqdan boshlab ko'rsatkichgacha deb terib boramiz. Bitta tovush bor, deb terish bor. Farqini eshityapsizlar, ya'ni qarang. Tirnab deb qo'ya qolamiz. Bitta bittalab tirnab chalamiz o'sha tovushni. Ya'ni buni sanalishiga kelamiz endi. Choraktalik nechida? 2 ta 8 talik bor. Demak, yana qo'limizga murojaat etamiz. La, la, la. La, la, la. Har biriga 2 ta qarsak bo'lish kerak. Demak, hisoblaymiz. La, la. Arpeggio esimizdan chiqmasin. La, la, la. La, la, sol, la, fa. La, la, la. La, la, sol, la, fa, fa. Ritmini eshityapsizlarmi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1,
tatam tam tatta. 1 2 3 4 5 6 ram tatam tam tam ta. 1 2 3 4 5 6. Bu la'ni hisobi edi. La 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 sol la fa fa. Teskari tushgandek bo'ladi. Shunisi bilan ham bu asar qiziq. Chalamiz. Arpejo chalamiz birinchi taktni. La la la. Ana endi ikkinchi taktni. La la sol la fa fa sol sol fa sol la la fa mi re. Ana endi ikkinchi varianti. Sal tezlab ko'raman. Tezroq chalsam, 3-chi, 4-chi, 5-chi variantlarni ham qo'llasa bo'lar ekan. Bu asarni yanada jozibador qilib beradi. Uforiyel pasalandi 2-chi xonasi. Bu takt bizga tanish, xuddi 1-chi qismidagidek. Bu takt 1-chi xonasi, 1-chi xonasida bor. Ya'ni sol, solfa, sol la la biz bilamiz uni barmoqlari qanaqa bo'lishini. Lekin eslatib sizlarga zarblarini ham barmoqlarini ham yozib qo'yaman. Sol, sol fa, sol la la. Sol, sol fa, sol la la. Xuddi shu. Nima edi bitta kichkina kuy jumlasini boshqa notadan takrorlanishi? Sekvensiya deyilardi. Yana eslatib o't, sekvensiya. Endi shuni fa'dan takrorlaymiz faqat ikkinchi barmoq bilan. Fa, fa mi, fa, sol, sol. Sudrash esimizdan chiqmasin, mi'dan fa'ga ikkinchi barmoqni qaytib tushmaymiz. Birinchi barmoqni qaytib tushamiz, sudraymiz va solga 3-chi barmoqni bosamiz. Fa, fa mi, fa, sol, sol. 3-chi taktda mi, mi re, mi fa, fa, re, re, re. Bitta nafas olsangizlar sizlarga yordam bo'ladi. Re, re, re. Re, re, re. Endi yana hammasini ulab ko'rishga harakat qilamiz. Sol, sol fa, sol la la fa, fa mi, fa, sol, sol mi, mi re, mi fa, fa re, re re. O'tgan darsda yaxshi o'zlashtirish uslublaridan bittasi notani aytib chalish degandim. Shuning uchunki har safar sizlarga notasini aytib ijro etib beraman, sanab ijro etib beraman, qarab ijro etib beraman, qaramay ijro etib beraman va o'zini tempida ijro etib beraman. Sizlar ham bu narsaga harakat qilishlaringiz kerak. Endi o'zini tempiga olib kelamiz, sekin-sekin. 2-chi martasi bor, 3-chi martasi bor. O'zlashtirishga harakat qilib ko'ramiz. Bu darsimizda uforiyel pazalandini birinchi va ikkinchi xonasini o'zlashtirdik. Bolajonlar, endi sizlar o'zlaringiz mustaqil ravishda ufori zarbni har bir variantini har kuni ishlab boringlar. Terma zarb bilan yurgan joyingizda o'zlaringiz qo'lingizda mashq qilib yuringlar. Yoki yengingizda, kiyimingizda ham eshitiladi bu. Yengingizni tortib, azgina mashq qilsangiz, eshitiladi. Albatta, oralari teng bo'lishi kerak. Shu bilan birgalikda uyga kelib, keyin uforiyel pazalandini birinchi va ikkinchi xonasini o'zlashtiramiz. Nuqtali notaga kelsak, hozir ekranlaringizda bu narsani ko'rasizlar. Ko'rganingizni daftaringizga albatta ko'chirib olinglar. Qarang, butun notani yoniga 4ta sanoqqa sanaladigan yoniga nuqta qo'ysak, 4 ni 2 ga bo'lsak, teng yarimi, ya'ni 2 ga cho'zar ekamiz, ya'ni 6 gacha cho'ziladi. Yarimtalikni yoniga nuqta qo'ysak, qarangki, bitta choraktalikka cho'ziladi. 1 i, 2 i, 3 i gacha cho'ziladi. Choraktalikni yonida nuqta turibdi. Uni bitta nimchorakka yana cho'zamiz. 1 i, 2 deymiz. Undan keyin nimchorakni yonida ham nuqta bor. 1 ga o'zi bitta o'zi chalinadi.
İni yarımiga, ya'ni yana bitta 16 talikka cho'zilar ekan va xuddi shunday yana davom ettirishimiz mumkin. Buni teng yarimiga cho'zilishini bilib olsangizlar, o'zi yetarli. Kuy davomida yana keyingi kuylarimizda hali nuqtali notalar bor. Ana shunda sizlar yanada mukammalroq buni o'zlashtirasizlar. Bugungi darsimiz ham nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan endi xayrlashamiz. Keyingi didorga qadar xayr.